Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka ukalarimiz. Bugungi обзор imizda Alp mototsiklimiz 3 tonnalik samosval variantini qo'ldan kelguncha tushuntirib beramiz. Kuzov razmerlariga keladigan bo'lsak, kuzov razmerlarimiz 1.40 ga 2.20 lik kuzov bo'ladi. Razmerlari, balonlari qo'sha balon bo'ladi. И motor qismlari 250 talik motor bo'ladi, 100 kilometrga 6 ta расход qiladi. Скорость lari 5 talik скорость bo'ladi, oldi orqaga. И пониженный повышения lari bor. Ramalariga keladigan bo'lsak, ramalari ikki qavat rama bo'ladi. Bularga qo'shib beriladigan narsalar domkrat, ключ, kaska, magnitofon, zapas balon qo'shib beriladi. И доставка larimiz hamma viloyatga bor, доставка qilib yetkazdirib beramiz. Albatta, доставка larimiz bepul. Bu radiatorlar, vilkalari 90 talik vilka, bularga baloniga Damas baloni ham tushadi. Damasni baloni razmeri 12 ga 500 balon bo'ladi. Keyin balonlarimiz qo'sha balon, motor qismiga 2000 kilometr garantiya beriladi. Kimga shunaqa mototsikllarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati, Bo'ka tumanida joylashgan. Viloyatlarga доставка ni bepul qilib beramiz. Оптом olib sotamiz degan akalarimizga оптом narxda ham bor. Оптом narxda ham qilib beramiz, akalar. Запчасть masalalariga keladigan bo'lsak, mototsiklimizni hamma запчасть i bor. Kimga qanaqa turdagi запчасть kerak bo'ladigan bo'lsa, yetkazdirib beramiz. Samosval variantimizni hozir yurg'izdirib, ishlatib ko'rsatamiz. Rahmon aka, ishlatib ko'rsating yurg'izib. Mana kuzovlarni ko'tarib ko'rsatyapmiz. Tormoz holatlari jiddiy holatda bo'ladi, akalar. Kimga shunaqa mototsikllarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati, Bo'ka tumanida joylashgan. Viloyatlarga доставка ni bepul qilib beramiz. Оптом olib sotamiz degan akalarimizga оптом narxda ham bor. И bularda motor qismiga 2000 kilometr garantiya beriladi. O'zbekiston bo'ylab заказ larni qabul qilamiz. Mana shu samosval variantimizda ko'tarilish holati. 3 tonna yukni bemalol ag'darib to'nkaradi. Mana samosval inshosi juda ham baquvvat qo'yilgan. Ramalari ikki qavat rama. Задний мост lariga keladigan bo'lsak, задний мост lari zildi задний мост idan qo'yilgan, juda ham baquvvat, пониженный повышения lari задний мост ga o'rnatilgan. И zapas balonlari bor. Kimga shunaqa mototsikllarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimiz, mahallada kreditlar ochildi. O'sha hokim yordamchisiga ariza topshirasizlar. Tavsiyanoma beradi. Yagona darchadan электронный ключ parol olib, Telegramdan tashlab bersalaringiz, onlayn shartnoma qilib yetkazdirib beramiz. Manzil Toshkent viloyati, Bo'ka tumanida joylashgan. Mana shu samosval variantimizda ko'rinish holati 3 tonna yukni bemalol ag'darib to'nkaradi. Motor qismiga 2000 kilometr garantiya beriladi. Yiliga keladigan bo'lsak, yili 2025. И mana tushirib ko'rsatamiz. Ko'pchilik dokument masalalarini so'rayapti. Bularga hammasiga texpasport nomer taqiladi. O'sha ГАИ ga borish uchun onlayn счёт справка beramiz. ГАИ dan borib texpasport nomer olasizlar. Asosiysi, yili 2025, urilmagan, turtilmagan, salondan uygacha.